Toshkent City'dagi eng katta mehmonxonaning katta xo'jayini oldi. Toshkent City'da qurilayotgan eng yirik mehmonxona qarashli bo'lgan Hilton mehmonxonalar tarmog'ining egasi vafot etdi. Hilton mehmonxonalar tarmog'i egasi Baron Hilton Los-Anjelesdagi uyida 91 yoshda vafot etdi. Bu haqda uning nabirasi, aktrisa Paris Hilton o'z Twitter'da xabar berdi. Mening bobom Baron Hiltonning vafoti meni chuqur qayg'uga soldi. U afsonaviy, tasavvuri keng va mehribon inson. U yorqin yutuqlar va sarguzashtlarga boy hayot kechirdi, deb yozadi Paris Hilton o'z Twitter'da. Baron Hilton kim edi? Baron Hilton mehmonxonalar tarmog'i egasi Konrad Hiltonning o'g'li edi. 1966-yilda u otasining o'rniga mehmonxona biznes kengashi raisi etib tayinlandi. 2007-yilda Hilton nabirasi Paris bilan bir qator janjallardan so'ng uni merosdan mahrum qildi va deyarli butun boyligini Konrad Hilton jamg'armasiga topshirdi. Ma'lumot uchun 2021-yilda qurib bitkazilishi rejalashtirilgan Toshkent City majmuasi tarkibida ham Hilton mehmonxonasi qurilmoqda. Kelajakda nechta ishlatgansiz? 3ta ishlab. Soqolingizga ishlatganim 3ta, real narsa. 3ta ishlab 3 oyga yetdi aka. Telefoningizda rasm, eskisi rasmimiz bormi? Bor. Shuni ko'rsataylik. Kelin akamlarning rasmimizni ko'rsatamiz. 3 oy oldingi rasmlari mana. Haqiqatdan bo'lmagan ekan soqol. 3 oyda mashinada zotatga ega bo'ldi. 2 yarim oyda. 2 yarim oyda ikki tomoningizni ko'rsatasiz aka. 2 yarim oyda shu holatga keldilar. 4-chisini olgani keldilar. Ishlatdilar. 3 oyda mashinalarga yetib keldilar akam. Moskva, Peterda dastavkamiz bor. 1 soat ichida yetkazib beramiz. Real narsa, haqiqat ko'rib turibsizlar.